Alo, assalomu alaykum, xo'jayin. Jonim, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ha, kelyapsizmi? Ha, telefoningizni kutib o'tiruvdim. Продукт lar esingizdan chiqmasin. Yo'q, o'sha hamma yuborgan ro'yxatdagi hujjatlarni hammasini olib, bittasini ham qoldirmasdan hozir olib boraman. Xotiningiz bilib qolmayaptimi? Yo'q, ishingiz nima qiladi? U kattalar ishiga aralashmasin, o'zini ishini bilib bilib qilib o'tirsin, u shundoq ham bilib bilib qilib o'tiribdi ishlarni. O'zimni jonim, tezroq keling. Xo'jayin, xo'p bo'ladi, xo'p. Xotin, ishga chaqirib qolish, ketdim man. Adasi. Balkon mana shu odamida.